Assalomu alaykum. Mana inshaalloh 250 kilovatli 2,5 ming kvadrat metrda uchun mo'ljallangan katyo'limiz tayyor bo'ldi. Katyo'limiz maktab, bog'cha, katta tashkilotlar uchun mo'ljallangan va teplitsalar uchun. Buni teplitsaga tayyorlaganmiz. 3 gektarli teplitsaga tayyorlab beryapmiz. Shundan 12 ta 13 ta qo'yilsa bemalol yetkazadi inshaalloh. Pullik rasxodi 150 kilodan 200 kilogacha rasxod qiladi. 24 soat. Bitta zapravka qilsa 2 kungacha yetaveradi.